assalomu alaykum qadrli suhbatdoshim zebinsahmedovaman psixiatr psixoterapevt psixologman mana shu o'zbekistondagi psixologiya va insonlarni psixologik bilimlarini rivojlantirish bo'yicha juda bir katta qadam qədə qo'ydik 9 oylik amaliy psixologiyani o'rgatish kursini paydo qildik va buning uchun doktor zebinso uz saytini yaratib mana shu saytda quyidagi 9 ta kursni barcha modullarini har bitta darsini batafsil yozib chiqdik mana professional psixologlar jamoasidan mukammal kurslar sahifamiz mana shu sahifani hozir birgalikda varaqlashni boshlaymiz demak kurslarimiz bu birinchi professional psixologik konsultatsiya qilishni o'rgatish kursi ma'lumki psixologlarimiz yillar davomida o'qib o'z ustida izlanib ammo amaliyot esdan chiqib qolgan paytda biz ko'makka kelmoqchimiz professional psixologik konsultatsiyani o'rgatish kursi umumiy to'qqiz oydan iborat va birinchi mana shu kursni batafsil siz bilan hozir ko'rib chiqamiz professional psixologik konsultatsiya qilishni o'rganmoqchimisiz buning uchun sizga zibn ahmedova jamoasidan quyidagi modulni taklif qilamiz mana kursni vazifalari kurs bilan tanishishni boshlaysiz bu yerda inson psixolo psixologiyasi haqida amaliy bilimlar qanday olinadi shu haqida ma'lumot berganmiz yangi zamonaviy metodlarni o'rganish orqali insonlarga konsultatsiya qilish kerakligini aytib o'tganmiz kurs kimlar uchun yangi kasb egallamoqchi bo'lgan insonlar uchun amaliy psixologiyani o'qigan pedagogik psixologiyani o'qigan ammo ishlashga vaqti sharoiti bo'lmagan yoki boshqa kasblarga taqdir taqozosi -taxt, bilan o'tib ketib endi o'z kasbiga qaytmoqchi bo'lganlar uchun yangi ish boshlab men o'zimni psixologik markazimni psixologik yordam markazini ochaman deganlar uchun ushbu kursni muhimligi nimada mana zebin sopayev video tarzda sizga tushuntirib bergan va psixolo psixolog qanday bo'lishi kerak degan mana sizga qirq ikkita shartlarni tavsiyalarni berib o'tganmiz nima uchun biz psixolog qanday bo'lishi kerak degan tavsiyalarni yorib chiqdik nima uchun zebinis ahmedova sizga psixolog qanday bo'lishi kerak degan shartlarni batafsil tushuntirmoqchi bo'ldi qachonki siz ana shartlarga qarab uni ichida mana shunaqa kompetensiyam yo'q ekan kompetensiya degani insonni biron bir ishni malakali qilish uchun undagi bor umumiy amaliyot degan. mana shu kompetensiya degani shu sizda kompetensiya bormi yo'qmi ko'rib chiqasizda menda ko'p narsa yo'q ekan ammo zemis opani ushbu kursi va'da beribdi biz sizga mana shu kursda o'qishingizda nimalarga va'da bera olamiz mana shuni hammasini aytganimizdan keyin kurs mualliflari haqida mani diplomlarim haqida qayerda qaysi e, kursni o'qiganman mana shu haqida aytib o'tganmiz hujjatlar taklif qilganmiz va endi modullarimizni ko'rib chiqishingiz mumkin birinchi modul psixologiyani amaliyot kursidagi darslar birinchi dars psixologiya nima psixiatriyadan farqi qachon psixiatriya shikoyatlari paydo bo'ladi va o'sha paytda biz nimalar qilishimiz kerak ehtiyojlar amaliyot har bitta kursni oxirida modulni oxirida bitta konsultatsiyani vazifa qilib beramiz bugun dars o'tdiz darsni oxirida siz mana shu shikoyati bor insonga biz tavsiya bergandik va sizdagi iqtidor asosida konsultatsiya qilib keling degan tavsiya beramiz yo'llanma beramiz bilimini beramiz kuchini beramiz va xatolaringiz ustida ishlashga ham yordam bera olamiz nima deb o'ylaysiz zebi ahmedovaning amaliy psixologiyadagi professional psixologlar uchun konsultatsiya qilishni o'rgatish kursi sizga kerakmikan nima bo'lgan taqdirda ham o'zingizni psixologik markazingiz paydo bo'ladi bunga javob beramiz biz bilan bo'ling kursimizga qatnashing va albatta avvalo modullarimiz bilan har bir darsni nima haqida ekanligi haqida so'rab bilib oling bizga telefon qiling to'qsonlik to'qqiz yuz qirq to'rt qirq olti o'n ikki veb sahifamiz doktor zebnso tochka uz telegram sahifamiz instagram sahifamiz va albatta youtube platformada siz bilan to'g'ridan to'g'ri toğru efirlar ham olib boramiz mani shogirdlarim va jamoamizning salohiyatidan foydalanib biz bilan bitta o'zbekistondagi eng kuchli psixologlar safiga kirishingiz uchun birinchi qadamni qo'ying yana 9 oylik kurslar bor bu Bo, birinchisi